17 avgustdan hududlar o'rtasida avtotransport qatnovi, jamoat transporti va shahar atrofidagi avtobuslar qatnovi tiklanadi. Prezident Shavkat Mirziyoyev hududlarda sanoatni rivojlantirish masalalari bo'yicha video selektor yig'ilishi o'tkazmoqda. Davlatimiz rahbari tadbir boshida koronavirus pandemiyasi bilan bog'liq vaziyatga to'xtalib o'tdi. Jumladan, oxirgi bir oyda barcha hududlarda davolash o'rinlari va nafas berish apparatlari soni bir necha barobar ko'paytirilgani, muolaja qilish usullari yangilangani hamda tez tibbiy yordam xizmati kuchaytirilgani qayd etildi. Ularning natijasida mamlakatimiz bo'yicha koronavirusdan sog'ayish ko'rsatkichi 59%dan 77%ga yetdi. Virus yuqtirganlar soni 32 mingdan oshgan bo'lsa-da, ularning 25 mingdan ziyodi sog'aygan 7 ming bemor davolanmoqda. Har bir fuqaromiz sog'lig'i va hayoti uchun kurashni yanada kuchaytirgan holda iqtisodiyot va ijtimoiy sohalarning barqaror ishlashini ta'minlash, aholining yashash sharoitini yengillashtirish maqsadida karantin talablarini bosqichma-bosqich yumshatish zarur. Xalqimizning o'zi shuni iltimos qilmoqda, dedi Shavkat Mirziyoyev. Shuni hisobga olib, 15 avgustdan avtotransport vositalarining kun davomida yurishi, mahalliy avia va temir yo'l qatnovi uchun ruxsat berish kerakligi aytildi. Sanatoriyalar, mehmonxonalar, muzeylar, bolalar oromgohlari, dala hovlilar ijarasi, go'zallik salonlari, sartaroshxonalar, ochiq havoda xizmat ko'rsatadigan umumiy ovqatlanish obyektlari faoliyati ham tiklanadi. Belgilangan talablarga amal qilgan holda uyda 30 kishilik oilaviy marosimlar o'tkazish mumkin bo'ladi. 17 avgustdan hududlar o'rtasida avtotransport qatnovi, jamoat transporti va shahar atrofidagi avtobuslar qatnovi tiklanishi belgilandi. 20 avgustdan buyum va qurilish mahsulotlari bozorlari, yirik savdo do'konlari, sport zallari, fitness klub va basseynlar ishlay boshlaydi. Respublika maxsus komissiyasiga har bir faoliyat turi bo'yicha qanday sanitariya talablariga amal qilish zarurligini aniq belgilash vazifasi qo'yildi. Epidemiologik vaziyat yaxshi bo'lgan davlatlardan kelgan shaxslarni karantinga olish va undan chiqarish tartibini yengillashtirish, pnevmoniyadan tuzalgan aholini reabilitatsiya qilish markazlarini tashkil etish bo'yicha topshiriq berildi. Sanitariya epidemiologiya xizmatiga kollektiv immunitet shakllanish jarayonini monitoring qilib borish uchun antitanachalar tahlilini o'tkazishni yo'lga qo'yish kerakligi ta'kidlandi. Televiziya va radioda madaniy ma'rifiy, ko'ngilochar ko'rsatuv va eshitirishlarni ko'paytirish, ijtimoiy masofani saqlagan holda teatr, kino, konsert va boshqa tadbirlarni tashkil etish masalasiga ham e'tibor qaratildi. Karantin talablari yumshatilayotgan bo'lsa-da, barchamiz ijtimoiy masofani saqlash, niqob taqish, dezinfeksiya va boshqa sanitariya gigiyena talablariga so'zsiz amal qilishimiz, ilgari yo'l qo'ygan xatolarni takrorlamasligimiz kerak. Xudoga shukr, hammamiz ham yetarli tajriba orttirdik. Ko'pni ko'rgan xalqimiz juda katta matonat va qahramonlik tibbiy madaniyatini namoyon etyapti. Temir intizom, qattiq chidam va sabr-toqat bilan biz albatta bu sinovlarni tez orada yengib o'tamiz. Men bunga qat'iy ishonaman, deya ta'kidladi prezident.